talabalik davri. Har bir yosh bu haqda orzu qiladi. Menga ham bu davr nasib etdi. Lekin bunga erishim oson bo'lmadi. Murod, bolam, qayerdasan? Shu yerdaman, bobojon. Ha, bolam. Dars qilyapsanmi? Ha, dars qilyapman. Rosa charchagandirsan. Birpas dam olsang bo'lardi. Yana ozroq o'qing, keyin bemalol dam olaman. Mayli, mayli. Barakalla. O'qi, bolam. Xo'p, mayli. Yaxshi dam oling. Xo'p. Qayerga kelgandim? Ha, mana. Assalomu alaykum. Yaxshi dam oldinglarmi? Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Yashab turdingmi, bolam? Rahmat. Choydan ich, bolam. Ertaroq tursam bo'lmaydimi? Soat necha bo'ldi? Nega saharda bolaga baqirasan? Bola bechora yarim kechagacha dars qildi. O'qish osonmi senga? Ha, bilamiz akam qanaqa dars qilishlarini. Ana. O'g'lim, bugun o'rtoqlaring bilan tayyorlanishga borasanmi? Yo'q, oyijon, bugun DTM qog'ozini olishga boramiz. Ha, yaxshi. Ana, amin. Meni boradigan joyim bordi. Tinchlik, xotirjamlik, sog'lik. Sizlar o'tiraveringlar, o'tiraveringlar. Dada, men ham boraymi? Yo, men o'zim, o'tiraver. Menga qara, bola. Bu yil nima qilib bo'lsa ham o'qishga kirishing kerak. Tushundingmi? Bobong oliy ma'lumotli, ziyoli bo'ladi deb sendan umidlari katta. Ularni xafa qilmagin. Xo'p, dada. Hali ko'rasiz. Birinchilar qatorida kirib ketaman. Tayyorgarligim zo'r. Ha, hali ko'ramiz. Buni qara, chiqmaydimi? Va nihoyat DTM qog'ozimizni oladigan kun keldi. O'qishga kirib ketaylik-da, o'rtoq. Aytganing kelsin. Chaqira qol, chaqira qol. Ey, Murod, chiqa qol. Ey, buncha qolib ketding? Atayin qilmadim-ku. Yaxshi keldingmi? Yaxshimisan, o'rtoq? Chiqishing buncha qiyin. Bo'ldi, gapni qo'ylaring. Kech qolamiz. Ketib yuringlar. Ha, bo'ldi. Ketdik, bo'l, yura qol. Ojon, iltimos, siz ham yuring, men uyalyapman. Voy, ising joydami? Qachongacha orqangda yugurib yuraman? Sen ham unday odamlarga o'xshab mustaqil bo'lmaysanmi? Bor, o'zing olib kel. Men shu yerda kutib turaman. Ojon, u yoqqa borib nima deyman? Shuni ham men o'rgatishim kerak. Borasam, dedimi, qog'ozimni bering deysan. Voy, joy, iltimos, siz ham yuring. Uf, jonga tegding. Bitti iş qo'lingga kelmaydi ya. Uf, yur, bo'la qol. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xo'sh, DTM olgani kelgandim. Sen-a? Ha. Seni maktab o'quvchisi deb o'ylabman. Yo'g'i. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Ismi familiyang? Javlonov. Javlonov? Isming? Bobur. Boburjon. Ha, mana bu sen bo'lsang kerak. Ha? Ha, menman. Mana bu yerga qo'l qo'yvar. Rahmat. Arzimaydi. O'qishga kirib ket. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Biz DTM qog'ozini olishga keluvdik. Bu yerga hamma DTM olishga keladi. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Ismi familiyangiz? Kenjayeva Asal Temirovna.
Kenjayeva Asal Temirovna. Kenjayeva, mana. Kenjayeva Asal. Marhamat. Rahmat. Mana bu joyga qo'l qo'yasiz. Mana. Rahmat, bo'ldimi? Bo'ldi. Yur. Ha, shu o'qishga kirib olsak bo'ldi. Qara. Yaxshi qiz. Bizni ham selfiega olmaysizmi? Chiroyli bo'lib chi berardik. Bizaga filtr shart emas, o'zining kamerasida olib. qo'ymaysan. O'rtoq, anu Nodirani ko'rdingmi? Ko'rdim. Voy, toba qildim. Bitirganimizga endi bir oy bo'ldi-yu. Allaqachon bizni ko'rsa, eslolmaydigan bo'lib qopti. O'zi ta'tilda ko'chalarda ko'rsa ham bizlarni mensimasdan salom alik qilmasdi. Ha. Menga u hech qachon yoqmagan. Chunki yil zo'rg'ich edim. Boshqa u bilan bir joyda o'qmasligimdan xursandman. Gapirma. Yaxshi ham bitta joyda o'qimaymiz. Yur, detimani olamiz. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Detimni qog'ozi shu yerda tarqatilyaptimi? Ha, shu yerda. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Ism, familiyangiz? Abdurahim va Tahmina. Abdurahim va Tahmina. Tahmina, ha. Mana shu singlim? Xuddi o'zi. Voy xudoga shukr. Xunuk tushdimmi deb biroz xotirlangandim. Har doimgidek zo'r chiqibdi. Hoy, to'xtang singlim. Ha? Qo'l qo'yib ketmaysizmi? Voy, uzra, esimdan chiqibdi. Mana bu yerga qo'l qo'yasiz. Ha. Rahmat. Arzimaydi. Ota-onang qarshilik qilmadimi? Yo'q, umuman qarshilik qilishgani yo'q. Qizim, qaysi o'qishga kirsang ham kir bemalol, biz qarshi emasmiz deyish. Meni uyimdagilarni hammasi qarshilik qilishdi. Qizlar, bolaga bu o'qish bo'lmas. Boshqa joyga borib gaplashinglar. Lekin yana birga o'qiyotganimizdan rosa xursandman. To'g'ri. Yana birga bo'ldik. Ha. Qizlar, iltimos, boshqa joyga borib gaplashinglar. Lekin baribir uyimdagilar qarshilik qilishdi-da. Uyingdagilar seni tushunmayotgandi. Qizlar, sizlarga nima dedim? Boshqa joyga borib gaplashinglar. Bu yerga abituriyentlar DTM olishga kelishadi. Karimova. Karimova. Qaysi fakultet? Informatika. Informatika. Bugun hamma informatikaga topshirgani kelganmi? Meniki Rahmatullayeva. Mana. Mana. Mana bu yerga qo'l qo'yinglar qizlar. Shunaqa. Kecha o'zi ham 3:30 da uxladim. Tayyorlanibman. Menda ham har kuni shu ahvol. Tezroq o'qishga kirsak yaxshi bo'lardi. Hoy, singlim. Detimingizni tashlab ketyapsiz. Qizlar. Bolalar, meni fakultetim bu tarafda ekan. Men ketdim, DTMimni olib. Mayli. Mayli, gaplashamiz. Gaplashamiz, bo'ldi, xo'p. Bolalar, ketdik biz ham tez-tez DTMimizni olaylik. Ha, ketdik, yur. Ketdik. Ha, to'g'ri. Sarvar. Birinchisi yana qolgan. Oramizda eng aqllisi o'zingsan. Ha, to'g'ri, boshlab ber. Bor, ol. Mayli. Kechirasiz. Labbay. Voy. Assalomu alaykum. Valik, DTM olishga kelgandim. Xo'sh, ism familiyangiz? Sobirova Mahliyo. Qaysi fakultet? Informatika. Mana shumi? Ha, mana shu. Qo'l qo'yvaring. Rahmat, arzimaydi. Yaxshi qiz, tanishib qo'ysak bo'lardi, balkim kursdosh bo'lib qolarmiz.
siz nima men bilan o'xshaysiz? Hali aniq emas. Do'stim, xafa bo'lma. Hali birinchilardan bo'lib o'qishga kirib ketsang, hammasi pushaymon yeydi. Ey, mavzudan chetlashmaylik, ol. Xo'sh, ismi familiyangiz? Shu institutga kirsak, bizni ham guruhga qizlar tusharmikan, ha? Bo'lsa bordir. Yo, sen nima? Institutga qizlarni ko'rgan kirmoqchimisan? Ha, yo'q. Yigitlar, labbay. Ditim olishga kelganmisizlar? Olinglar. Ismi familiyangiz? Xolmirzayev. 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 Xolmirzayev Oybek. Mana. Sizniki? Botirjon Qobilov. Botirjon Qobilov. Mana sizniki. Oling. Qo'l qo'yinglar, bolalar. Bo'ldi, xo'p. Qayerga? Mana bu yerga. Siz ham. Mana. Rahmat. Omadinglarni bersin. Aytganingiz kelsin. Ertaga kelib qolganini olishsa, hammasi zo'r. Endi uyga borishim kerak. O'g'lim meni kutib qolgandir. Qandoq yaxshi. Ha, bolalar, aytgancha mening imtihon kunim aniq bo'ldi. Zo'r-ku. Qachon ekan? Ro'parasi bir haftadan keyin. Ha, hech qancha qolmabdi-ku, ha? To'g'ri. Ha, sizlarga qachon ekan? 10 kundan keyin imtihon boshlanar ekan. Ha, ozgina vaqt qoldi-ku. Ha, tayyorgarlik ko'rish kerak. To'g'ri. Nima yangiliklar? Men kecha uyda zerikib yotib, Instagram ochgandim. Endi ochdingmi? Men ochganimga 2 oy bo'ldi-ku. Voy. Meni ochganimga 1 yil bo'ldi-ku. Endi har kun rasm qo'yib jonga tegar ekansan-da. Ey, bolalar, yig'ishtiringlar shu internetni. Hali oldinda katta imtihon bor. Tayyorlanishimiz kerak. To'g'ri. U bu narsa yeb olmaymizmi? Mayli, mayli. Qorong' chiqib ketdi. Yaxshi. Qara olasizmi? Assalomu alaykum, oyijon. Charchamadingizmi? Va alaykum assalom, qizim. Yaxshi keldingmi? Ha, yaxshi keldim. Charchamadingmi? Yo'q. Imtihonlaringa qancha qoldi? Xudo xohlasa, 10 kun. Voy, hech qancha qolmabdi-ku? Biror narsani bilasanmi o'zi? Voy, bu nima deganingiz, oyi? Har kuni kechasi soat 2 gacha tayyorlanaman-ku. Voy qizim, endi so'radim, qo'ydim-da. Odamni ko'ngliga tegadi ham demaysiz, oyi. Mayli qizim, bor sen darslaringni tayyorlagin, xo'p? Bora qol. Imtihonga kech qoldim-ku. Ha, Shohruh, tinchlikmi? Nimaga bizni chaqirding? Nima bo'ldi? Imtihon qalay o'tdi? Ko'rinishing nega bunaqa? Tinchlikmi? It qo'ydimi nima balo? Tamom bo'ldim, bolalar. Imtihonga kech qoldim, meni kiritishmadi. Necha daqiqaga kech qolding? 1.5 soatga. Nima? Bolalar, endi nima qilaman? Bo'ldi. Yiqilding, boshqa nima ham qilarding? Biror ilojini topmasak bo'lmaydi. Keyingi yilni kutasan. Boshqa iloging ham yo'q. Bo'lmaydi.
Dadam o'ldiradilar. Shunga nima qilib bo'lsa ham o'qishga kirishim kerak. Nega kech qolding o'zi? Endi nima farqi bor? Undan ko'ra biror ilojini top. Menimcha buning iloji bor. Qanaqa? Qanaqa? Ayrim chet el universitetlarida hali ham hujjatlarni qabul qilish davom etyapti. Xohlasang, o'shalardan birortasiga topshirish mumkin. Agar ulardan birortasiga topshirib kirsang, yana keyingi yil o'zing xohlagan universitetga o'qishingni ko'chirishing mumkin, bo'ladimi? Bir yil chet elda o'qiysan, keyingi yil yana oldimizga qaytasan. Ma'qulmi? Dadam nima derkanlar, ha? Ha, so'rab ko'r. Ey, esing joydami? Dadasini fe'lini bilasan-ku. Agar buni imtihonga kechikkanini bilsa, o'sha zahoti buni o'ldirib qo'yadi. Ey, javoshirib ording-ku, sen ham. Roziman. Nima qilishim kerak o'zi? Hujjatlaringni elektron nusxasi yoningdami? Menimcha bo'lishi kerak. Mana bor ekan. Yaxshi, unda bolalar ketdik. Birorta internet kafe topaylik. O'sha yerda onlayn ariza topshiramiz. Biror bir universitetga. Mayli, qani ketdik. Ketdikmi? Ketdik, bo'pti. Borishim shartmi? Yarim soatda tayyor bo'ldi işte. Ha oğlum, bugun barvaqt uyg'onibsanmi? Assalomu alaykum dadajon. Yaxshi yotib turdingizmi? Va alaykum assalom. Ha bu, kallay saharlab qayoqqa otlanding? Bugun o'rtoqlarim imtihoni edi. O'shanga ularni qo'llab-quvvatlagani bormoqchi edim. Ha. Anu do'stim bor edi-ku, Komil. Shuni o'g'li o'qishga kiribdi. Xabaring bo'ldimi? Yo'q, tabriklayman. Menga qara. Imtihoni seniki bilan bir kunda edi. Uni javob ertasiga yo chiqqan. Seniki nima bo'ldi? Kecha shuni so'rayman desam, xonangdan chiqmading, o'g'lim. Bugun tabriklasam bo'ladimi yo hamma yoq sharmandami? Menmi? Men kirdim. Rostanmi? Ha, rostan dadajon. Ha, nimaga unda bir og'iz gapirmaysan? Tabriklayman, ke, ota o'g'il. Yuzimizni yorug' qilsan. Ha, nimaga aytmaysan bir og'iz? Shu, qanaqa qilib aytishni bilmadim dadajon. Ha, yaxshi. Ha, barakalla. Yuzimni yerga qaratmabsan. Kel, o'zim to'g'rilab qo'yaman. Ana yaxshi. Sizning o'g'lingiz manda. Mana buni ichkariga kirgazib qo'y. Men yoshligimda birinchi yili imtihon kuni uxlab qolganman. Rahmatli buvangni jahli yomon edi. Shunga ayta olmasdan hammaga o'qishga kirdim deb aldab yurgandim. Ishqilib, sen aldamayapsanmi? Yo'q, nega aldayman dadajon? Ha, yaxshi. Barakalla. Yur bo'lmasa. Mayli bo'lmasa, men ketdim. Endi yaxshi topshir. Sharmanda qilma. Sharmanda qiladigan bo'lsang, mendan ko'rasan. Ko'radigan. G'olim. Imtihon ketayotgan bolaga ham shunaqa gapni gapiradi. Uzr dada. Omadingni bersin, bolam. Rahmat. Hoy, suv bilan shiqiladingni olvoldingmi? Oldim, oldim. Mayli. Bo'pti, ehtiyot bo'lgin. Yaxshi borib kelgin. Mayli. Bo'pti. Alloh akbar. Omadim bersin, bolam. Endi dada, taltayib ketmasin deyman-da. Akam, imtihonni qanaqa qilib topshirlar ekanlar?
har kuni Instagramda o'tirardilar. Uydagilarni oldida dars qilgandek bo'lardilar. Endi biz ham shunaqa o'qishga kiramizmi? Ko'raylikcha, agar akam zo'r ball olib o'qishga kirsalar, biz ham shunaqa qilamiz. Bo'pti, ketdik. Borana uni chaqir chiqadimi yo'qmi? Yana amuncha qolib ketdi u. Ha, ana, chiqdi. Uzr. Voy bu. Kimniki bu? Vau. Chiqdingmi? Yaxshatku, ha? Voy. Kimniki bo'lardi? Menikida. Dadam sovg'a qildilar. Ye, tabriklayman. Rahmat. Nimani sharofati bilan sovg'a qilindi, so'rachi? Aytgancha, nimani sharofati bilan? Nimani bo'lardi? O'qishga kirganimda-da. Ey, sen, o'qish tugur, imtihonga kech qolding-ku. Ye. Nima? Dadangga yolg'on gapirdingmi? Adashmasam, yarim soatdan keyin 3 kishi imtihonga kirish kerak. Voy, rostdan. Hayda, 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 ketdi, tez. Ey, bolalar, men ketdim. Ey, qayerga ketyapsan? Hech qayerga ketmaysan. Ey. Vaqt bo'ldi. Ketdik. Bo'pti bolalar, men sizlarni shu yerda kutib turaman. Bir mazza qilib aylanib keling. Alo. Ha, Murod, qalaysan? Ha, Sarvar. Imtihonning javoblari chiqdi. Xabaring bo'ldimi? Yo'g'i. Nima bo'ldi? Kirdingmi? Ha, endi. Tabriklayman, do'stim. Grantga o'qishga kiribman. Yo'g'i, tabriklayman. Zo'rku, xursandmi? Ha, shu desang, uydagilar, qarindoshlar hamma tabriklab yotibdi. To'xtab tur, menga Baxtiyor qo'ng'iroq qilyapti. Men senga o'zim qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti, xo'p. Alo. Alo, Murod? Ha, Baxtiyor. Men o'qishga kirdim. Ha, sen hammi? Zo'rku, do'stim. Ha, shunaqa. Budjetmi yoki kontraktmi? Kontrakt bo'lib qoldi-da, do'stim. Kontrakt? Mayli, xafa bo'lma, do'stim. Kiribsan-ku. Ha, to'g'ri aytasan. O'zing chekirdingmi? Hali bilmadim. Hozir saytga kirib tekshiraychi. Bo'pti. Senga aytib yuboraman. Esingdan chiqmasin, ha? Xo'p. Xo'p. Tamam. Uydagilarimga nima deyman? Super kontrakt degan? Shunaqa dadajon. Qancha ekan u? Haliga taxminan 35 million to'lash kerak. Nima? 35 million? Esing joydami sen bolani? Ha, qayerdan topamiz shuncha pulni? Yaxshilab tayyorlanganingda super kontraktga emas, oddiy kontraktga ilingan bo'larding. O'tirding internetda, o'yin o'ynab. 35 million? Yo'q, sen bu gapni qanday o'ylab gapiryapsan? Bo'ldi, qil. Bilarish bo'pti. Seni boqmaydan qon bosimim ham oshib ketyapti. Hey, o'zingni bos. Tegma bolaga. Sotak. Dada, ahvolini qarang.
Dada. Men hozir kelaman. Dada, uzr. Bitta o'qishni ham eplay olmading-a? O'qi, o'qi deb xudoni zorini qildim. Betayin og'aynilaringga qo'shilding. Internetda o'tirding. Mana ahvol. 35 million o'ylab gapiryapsanmi? Ol oğlum. Bu senga. Baba, bu nima? Haligi nafaqa pulimni yig'ib qo'ygandim. Bu pullar kontraktga to'lashga yetadi bolam. Ol. Dada, shuncha pulingiz bormidi? Sen meni nima deb o'ylading? Bu pullarni mana bu nebaralarimni yaxshi kunlarga ishlataman deb yig'ib qo'ygandim-da. Mana bunga nasibgan ekan. Bobo, men buni ola olmayman. Unday qilmang. Axir hali singillarim ham bor. Hey bolam. Hali singillaring kichkina. Bular katta bo'lguncha bunaqada yana qanchasini yig'ib qo'yaman, to'g'rimi? Bizga pul kerak emas. Biz grantga o'qishga kiramiz. Ana, eshitdingmi? Meni qizlarim hali grantga o'qishga kirishadi, to'g'rimi? Xudo xohlasa. Sen bu pullarni olaver. Nima bo'lganda ham o'qishing kerak, bolam. Bir kunini ham bekor ketkizma, xo'pmi? Xo'p. Shu pulni to'lab kela olarsan? Hech bo'lmasa shu ishni eplagin. Xo'p. Mayli, rahmat bobojon. Ehtiyot bo'lgin. Obbo dadam ey. Shuncha pulni indamay hab berib yubordingiz-a? Nima sen meni pulimga achinyapsanmi? Yo'q. Katta bo'lganda keyin ishlab topib, bundan ko'pini ham olib kelib beradi bolam. Qo'ying, xudo xohlasa. Ha. Men choyxonaga borib, urpatlarimga bir maqtanib kelayin-a. Nevaram o'qishga kirdi, ha? Rahmat dadajon, rahmat. Rahmat dadajon. Boringizga shukr, rahmat. Rahmat dadajon. Bolalar, meni ham tabriklasanglar bo'ladi. Ha, nima bo'ldi? O'qiydigan bo'ldingmi? Bobom 1 yillik kontrakt pulini berdilar. Mana. O, zo'r-ku. Tabriklayman og'ayni. Birga o'qirkanmiz-da. Sen-chi, o'zing nima qiladigan bo'lding? Men ham o'qiyman. Uydagilarim to'laydigan bo'lishdi. Ha, zo'r-ku. Yana 4 yil birga o'qirkanmiz-da, bolalar. Ha, shunaqa. Ha, faqat mendan tashqari. Qo'y, siqilma do'stim. Atigi 1 yilgina xolos. Yana keyin bizni oldimizga qaytasan. Ha, aytgancha. O'qishga kirganing to'g'risida biror bir ma'lumot keldimi? Yo'q, hali javoblar kelmadi. Eh, mayli, shunday kunda xafa bo'lish yo'q. Shunaqa. To'g'ri, xushxabarni yuvish kerak. O, mana shu joyda kallang ishladi. Yuringlar, biror joyga boramiz. Shoshmanglar, avval shundoq institutga borib, kontraktimni to'lab kelaylik. Esing joydami? Bugun kech bo'ldi. Ertaga bemalol borib to'laysan. A, yo'g'i, men hozir to'lash kerak ekan deb pulni quchoqlab yugurib kelman. Do'g'dirliging shundan ma'lum. O'qishga boraman deb formangni ham kiyib kelmabsan-da. Javunchalik emas, bolalar. O'tiraveramizmi shunday? Bormaymizmi biror joyga? Shoshmanglar, bo'lmasam men uyga qaytib pulni tashlab chiqay. Keyin hammamiz gamburger yegani boramiz. Bo'ladimi? Nima? Gamburger? Yana qanaqa gamburger? Balki yoniga to'rtta gumma ham buyurtma qilarsan. Ha, bir mazza qilaylik dedim-da, endi. Yig'ishtir gamburger pamburgeringni. Bizlar hozir restoranga boramiz. Eng zo'riga.
keyinu restoranning pulini bir oy idish tovoq yuvib to'laymizmi? Men idish tovoq yuvishni bilmayman. Kimsalarga idish tovoq yuvasan deyapti. Buncha qo'rqasanlar? Xavotir olmalaring, o'zim to'layman hammasini. Senda shuncha pul bormi? Nima deyapsan, o'rtoq? Qayerdan olding shuncha pulni? Dadam berdilar. O'rtoq, qayerdan olding? Pul zavodida ishlayapsanmi? Qanaqa ish? Dadam berdilar. O'qishga kirganim uchun. To'g'rirog'i, aldaganim uchun degin. Nima farqi bor? Hozir kirmagan bo'lsam, shu hafta kiraman. Ko'rasizlar, aniq kiraman. Hali onlayn imtihonlarga ham tayyormasan. Tayyorman. Senlarga nima? Shuni aytaman-da. Borasanlarmi yo'qmi? Men boraman. Ha, nima? Tekin joyga sekin borgin deyshgan. Ketdikmi o'rtoq? Oxirgi marta so'rayapman, borasanlarmi yo'qmi? Ha, bo'pti, ketdik. Mana bu boshqa gap. Mana bu boshqa gap. Ha, mayli, yuringlar. Alo. Assalomu alaykum dadajon. Va alaykum assalom. Qayerdasan? Menmi? Sen bo'lmay kim? Qayerdasan? Nam uchun shovqin bu? Men o'rtoqlarim bilan Murodning uyidaman. Yo'g'e? Nima bor ekan Murodning uyida hammangga? Biz futbol ko'ryapmiz. Ha, futbol ko'ryapsizmi? Yaxshi. Aldamayapsanmi ish qilib? Yo'q, sizni aldamayman-ku, dadajon. Aldamaysan. Hozir. Futbol ko'ryapmiz degin. Qachondan Murodning uyi mana shu restoranga ko'chib qoldi? Haligi dada, biz o'qishga kirganimiz shunchaki nishonlayotgandik. Nishonlayapmiz? Men senga nishonlashni ham, yolg'on gapirishni ham ko'rsataman. Qani, hayda mashinangni. Ketdik. Yur. Yolg'onchi. Tarsanchi. Yur. Hozir.
Kechiringlar bolalar. Kechirasizlar. Bizning shaxtimiz tugadi. Shunga bo'ldi, bo'ldi. Oy, Shohruh. Ye? Bolalar? Shohruh qani? Telefon qilchi. Ey, bor tur qarab kelgan. Bor, qarab kechi. Qochib ketmadimikan? Qochib ketmadimikan? Agar qochib ketgan bo'lsa, tamom bo'ldim deyaversin. Qaraginda, uni oldi o'zimiz tamom bo'lmaylik. Ko'tarmayapti. Eh, ko'tar. Bolalar, yo'q hech qayerda. Mashinasi ham yo'q. Endi nima qilamiz? Voyey. Uf, voyey. Sen o'qishga kirganingni eshitib, butun qarindoshlarimiz kelishdi-ya, o'ziyam qizim. Voy, shuni ayting, oyi. Tug'ilgan kunimda ham shuncha mehmon kelmagan. Voy, rostanam. Shuncha bo'lib kelishmagan-da-ya? Ha. Ha, aytgan-chi, oyijon. Dadam qayerga ketdilar shu paytda? Ey, dadangning ishxonasidan qo'ng'iroq bo'lib qoldi. Shunga shoshib chiqib ketdi-da. Tinchlikmikin? Ha? Ish qilib tinchlik bo'lsin, oyi. Ha, tinchlik bo'lsin. Oyijon, keling, bitta selfie chaylik. Nima? Selfie. Qanaqa selfie? Kuni bilan mashnaqa qilib charchamaganing hayronman. Ey, o'zing tushib ko'r, charchadim-a? Oyi, keling. Voy, bo'ldi, bo'ldi, bo'pti. Keyin. Muzaffar, hisobni berchi. Bugun bizni aziz mehmonlarimiz qancha xarajat qildi ekan. Gavdalaring chumoliday bo'lsa ham ishtahalaring fillikiday ekan. Yomon emas. Sizlardan 4 million. Nima? 4 qanaqa 4 million? Har birimizga 1 milliondan to'g'ri kelar ekan. Mana hisob. O'zlaring ko'rishlaring mumkin. Voy vo! Buni nollarni ko'pligini. Yigitlar, hisobni naqd to'laysizlarmi yoki plastik kartadami? Bizda buncha pul yo'q. Ye? Nimaga yo'q? Bizda buncha pul nima qilsin? Ye, bu yo qandoq bo'ldi? Pullaring bo'lmasa, nima qilardilaring bu yerda ovqatlanib? Yedingmi? Pulini to'lab qo'y. Shohruhga telefon qil. Qo'ng'iroq qildim, ko'tarmayapti. Ablah. Ablah. Ey o'zi, oldilaringdan biror tin chiqadimi?
O'zlaring bilan bironsim olib kelgansanlarmi? Hm? Salom bola. Unaqa yomon qaramanglar. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Faqat jahllaring chiqmasin, xo'p? Shu desanglar, kecha restoranning eshigining oldida dadam meni majburlab olib ketib qoldilar. Qo'limdagi telefonim bilan pullaringgacha tortib oldilar. Bugun ishga ketganlardan keyin zo'rga chiqdim uydan. Xullas, kechaga qilgan ishim uchun meni kechiringlar. Nimaga ketib qolding, Shohruh? Kecha nimalar bo'lganini bilsang edi. Nima bo'ldi? Birorta ishkal chiqardilaringmi? Tamom bo'ldim. Bobom necha yil nafaqa pullarini menga qo'shqo'llab berib yubordilar-a? Men noshut esa buni yeb yubordim. Ketdi shuncha pul. Endi o'qishimni nima qilaman? Qayerdan olaman shuncha pulni? Tushunmadim. Nima, pulingni yo'qotdingmi? Yaramas yolg'onchi, hozir seni yo'qotaman. O'zingni bos, qo'y. Bitta ham gapingga tushunmayapman. O'zingni bos. O'zini bilmaganlikka olishinichi buni. Nima bo'ldi o'zi? Nima ham bo'lardi? Kecha restoranga Murodning kontraktidan to'lab yubordik. Qancha to'ladilaring? 4 million. Nima? 4 million? Shuncha ham yeysanlarmi, ochofatlar? O'ldiraman seni. Qochi. O'zingni bos, bo'ldi. Tinchlan, o'tir. Nima? 4 million xarajat qilibmizmi? Ha. Yana taksiga ham 10 ming to'ladik. Kalinga oydami? Shuncha xarajatdan keyin taksida kelishga bola bormidi? Murodning mazasi bo'lmay qoldi. Nima qilishni bilmay qoldik. Avtobusda kelmaymiz-ku axir. Endi kontraktimni nima qilaman? Bobomga nima deyman? Uydagilaringga aytmadingmi ish qilib? Jinnimisan? Qanaqa qilib aytaman? Bobom infarkt bo'ladilar. Dadam esa meni o'ldiradilar. Pulni qolgani qayerda? Meni uyimda. Yashirib qo'ydik. Murod uydagilariga kontraktimni to'laganman deb aytdi. Endi nima qilaman? Siqilma do'stim. Bu ovqatlarni bitta o'zing yemading. Bizlarni deb bo'ldi hammasi. Bir ilojini qilib topamiz. Qayerdan olamiz shuncha pulni? Meni ozgina yig'ib qo'ygan pulim bor. Menda ham bor. Men ham harakat qilaman topishga. Sen umuman gapirma. Harakat qilaman, o'rtoq. Bir ilojini toparmiz. Undan oldin qo'limizda borin to'playlikchi. Agar yetmasa, biror joydan ish toparmiz. Shuna qilamiz. Kelishdik, kelishdik. Kelishdik. Maktabga o'qituvchi kerak. Yo'q, yo'q. Muzlatgich tuzatadigan usta kerak. Yo'q. Bu ham qo'limdan kelmaydi. Restoranga ofitsiant ishga olamiz. Mana shunga borsam bo'lar ekan. Ha, o'g'lim. Nima qilyapsan? Hech narsa, dada. Shunchaki o'tiribman. Oldingdagi gazeta qanaqa? Ha, bu oddiy gazeta, talabalar uchun. Unaqa qiziqarli emas. Talabalar uchun ham gazeta chiqdimi? Eshitmaman. Ha, mayli. O'qiyver. Onasi? Ha?
Bir kere. Kanda dese? O, oğlini kere. Ne yaptı Sarvar'ge? İş kılır yaptı. Vay, pulkeri bop kaptı mı? İyi. Hem okup, hem işleme okçudur de. Vay, ne iş kıldıradı? Ha, şimdi kattı git bop kaldı. Mesuliyetini kıs kıladı. Çündün mü? Ha. Ha, attı oğul. Şınakı terbiyeli, okumuşlu oğlumuz var. Tu tu tu, kus değmesin. Alo. Ha Murat, qalaysan? Yaxshi misan Sarvar? Yaxshi rahmat, o'zingchi? Nima gaplar? Yaxshi rahmat. Nima bo'ldi? Ish topdingmi? Yo'q, sen-chi? Men ham 3 ta 4 ta joyga telefon qilsam, uni bilasizmi, buni bilasizmi deb gapni rosa cho'zdi. Men qo'shnilarimizdan so'rab ko'raman. Shunaqa qilgin, o'rtoq. Bolalardan xabar bormi? Baxtiyor bilan Shohruxdan bir ish chiqmaydi. Murat, balkim Shohruxni dadasidan qarz olib turarmiz, ha? Nima deding? Shoshma, undan oldin Shohruh bilan maslahatlashib ko'raychi, keyin birga bo'lar. Ha, unda bugun yoki ertaga ko'risharmiz, ha? Ha, o'sha ish masalasini bafurja gaplashib olardik. Bo'pti, og'ayni, men Baxtiyor bilan Shohruhga aytib qo'yaman. Mayli, bo'pti, ko'rishguncha. Xayr. Aka, sizni kechki ovqatga chaqirishyapti. Hozir chiqaman. Orqa ko'chadagi Dilshod akam bor-ku? Mhm. Shuni ham o'g'li o'qishga kiribdi. Qay yo'g'i? Qaysinga? Sen o'qiyotgan o'qishga. Ha. Ha. O'tgan yili ham kira olmagandi. Mana bu yil kiribdi qoyil. Yaxshi bo'pti. Sarvar o'g'lim, bu nima? Kimniki? Javoningdan topdim. Dadasi qarang. To'lla pulichi. Oching. Ye. Bu nima? Bu pullar qayerdan keldi? To'g'risini ayt. Gapir o'g'lim, gapir. Shuncha pulni qayerdan olding? Qayerdan olding? Bu pullar meniki emas. Ya. A seniki bo'lmasa, javoningda. Nima qilib turibdi shuncha pul? Bilmayman. Nima? Do'dirmisan? Nega bilmaysan? Shuncha pul. Hozirroq ayt. Kimniki bu? Nima ishlarga aralashib yuribsan? Hozirni o'z nima jag'lab tashiyman? Voy dadasi. Ayt. Voy dadasi, o'zingizni bosing. Voy, tilingni yutib yubordingmi? Ayt dedim senga. Oy xudoyim. Hey, bu gapiradiganga o'xshamaydi. Hozir o'rtoqlarga qo'ng'iroq qilay. Dada, dada iltimos. Sizga hammasini o'zim tushuntirib beraman, dada. Bu pul meniki emas, lekin yomon ishlar qilganim yo'q. Hozir hammasini o'zim tushuntirib beraman. Bo'ldi, dadasi. Ish topdingmi? Yo'q. Topa olmadim. Bo'pti, mayli. Baxtiyor. Nima? Senga bir gap aytmoqchi edim. Gapiraver. Mana buni uyimdagilar topib olishdi. Yaxshiroq joyga bekitmaysanmi? Oyim xonamni tozalashlarini bilmabman. Endi men bilmayman. Bu Murodning puli. Murod bilan Shohruh kelsin. Maslahatlashib gaplashamiz.
to'xta qo'ng'iroq qilaychi. Alo. Murod, kelyapsanlarmi? Ha, bo'pti, kelaveringlar. Ha? Ha, keldilaringmi? Nimaga bizni chaqirding? Tichlikmi? Murod. Bu yerda nima qilyapti? Sarvar, axir bu senda edi-ku. Do'stim, kechir. Noiloj qoldim. Sal qolsa, ular seni ota-onangga qo'ng'iroq qilishardi. Endi seni dadang bizning uyimizga borib, hammasini aytib bersalar, keyin nima qilaman? Dadam bunaqa surishtirib o'tirmaydilar. Hozir sen meni ko'rasan. O'tir joyingga. Nima ushmoqchimisan? Seni. Murod, bo'ldi qil. Buni oila och qolgandan aytgan. Aslida hammasiga mana aybdor. Sen nega hamma aybni menga to'nkayapsan? To'g'ri-da. Hadi bir-birimiz bilan urushgandan ko'ra mana buni qayerga qo'yishni o'ylash kerak. Men buni uyimga olib olmayman. Dadam bilsalar tamom bo'laman. Baxtiyor, mana bu senikida tursin. Xo'p, berlaring. Senga omonat. O'zi senlar ish topdingmi? Hozircha yo'q. Ish chiqdimi? Mana qarayapmiz-ku, topolmayapmiz. Ofitsiantlik qilish qo'limizdan kelarmikan? Men bilmadim. Men ham bilmadim. O'zi qanaqa ishlar bor ekan? Sen o'ynaydigan narsa emas bu. Voy, voy, nima? Ichida tilla bormi? Ha, bor. Undan ko'ra Xatichaga qarab, mana bu yerlarni yig'ishtirib qo'y. O'zingizga o'rtalaringiz bilan uyni to'sib tashlagan. Nima, men yig'ishtiramanmi? Ha, sen yig'ishtirasan. Oyim kelsalar, hali hammasini aytib beraman. Ayt, buch ko'rasan. Qani, marhamat, malika. Voy, rahmat, rahmat, dadasi. O, bonasi. Tushunmadim. Assalomu alaykum. Nima bu ahvol? Bu yerda nima bo'ldi, dadasi? Men ham mehmon edim, shekil. Ha, men ham. Qizim, nima bo'ldi? Dodam, akangiz qanilar? Tepada. Tepada? Ha. Baxtiyor? Tushunmadim. Yig'ishtir shu telefoningni. Baxtiyor. Ha, dadajon. Qani menga. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qani kelinchi? Yaxshimisiz? Menga qara, Baxtiyor. Bu nima ahvol? Bu yoyib tashigan narsalarni bir oyda ham yig'ishtirib tugata olmayman-ku. Kechiring, oyi. Tez yig'ishtiringlar. Dada. Xo'p, oyi. Mana buni yashirib qo'ying. Jonim meni. Assalom meni. Kim bo'ldi bu? Aytib bergandim-ku hammasini. Ani do'dir Murod pulimi? Ha, o'shani pullar. Pullarni Sarvar bekitib qo'ydi degandingku. Ota-onasi bilib qopti. O'shanga menga olib kelib berdi. Ha, dadasi. Nimaga kulyapsiz? Ha, biz ham kulaylik. Hammasi joyida. Hey, erkalanishga aralashmagin. Voy. Sizlarni hech tushunib bo'lmaydi. Ha, endi. Ona, qizim mana. Kejon, qani xonangga yurchi. Bu tez-tez narsalaring hammasini yig'ish. Kiraveringlar, hozir kiraman. Bo'la qol, tez. Ona, qizim mana.
من هم بلمسنه شونچه پوله تاقم اونه منو کورو بلیب یوره یارلو کتمسه اونه این کریمه اگه حاله خب خوش اغلم کانترکتنو تولگیم بولسنگ ارتدن اوکشین باشلنده ما بولده بولده چاییچ ها آی جان ارتدن باشلنده برکلی بولم اوزمز کزد کویم سنی اینسیتوت که داده یاش بله ایماز که اینده اینسیتوت که ما بار پویمز ما کمسین که بار دیابد نبیرم بلن اوزم بارم آقوش که اوشا اینسیتوت که ایشه گیدن کرگن چه کزم بلن قراب دارم آل قزم سامستن بابا شرط ماست برگه بارشیز یاش بله ایماز من که اوزم بار آلم هم قاله ویرسه کرستاش لرم نمه دیده کرستاشلی بلن منی نمه ایشم بار منگه اوکش نصب کمده منه ددنگم یاشه که ده اوکم ایمان دب ترو والده زور نمدم منه آیلمزده برینچی بولیب سین آلوی معلوماتلی بولسن یه بو نبیرم آلوی معلوماتلی بولده دیب من نیچیلدن برین کتون بولسن من منه شکنلر که یتک گلدیک خدا اگه شکر شنو گوچون سینی من اوزم کزتب قیمه خب من ها اغلم السلام علیکم داده جان کلی علیکم السلام یو یو اوتره بیر اوتره بیر ها طلبالی که حرکت من تایرگرلی که ها ها های اخشه شنگه تویه سم آلین گمبه این ها یو یو اوزینگیه بیر من طلبالی که ایلارم ده گمبه گه راست تویگم من راستان من بزنین پایت ده باشقه چه بولارد گمبه های اخشه شنده ای قلب ارتگه اوخشین ما اوخشنه برنچ کنه ما ertaga o'qishmi? Ertaga darsga borasanmi? Nega jimsan? Ha, ertaga. Ha, yaxshi. Endi mashinamni qaytarib berasizmi? Ertaga kelaversin, keyin gaplasharmiz. Ha, menga qara, o'zi kontraktmi yo byudjetmi? Grant? Grant mı? Yok, kontrakt. Kontrakt mı? Grant, kontrakt hali bilmadım. Ey, nimaga dovdiraysan? Grant mı yok, kontrakt mı? Nimaga? Bilmadım. Shu paytgacha nimaga anig'ini bilib kelmagansan? O'zi o'qishga kirgan odam ham shunaqa beparvo bo'ladimi? O'zi aniq o'qishga kirganmisan yo aldab yuribsanmi? Ha, kirdim. Xo'p, grantmi yo kontraktmi? Unisini bilmayman. Maylimi ertaga so'rab kelsam. Nima qilasan so'rab? Nima qilasan so'rab? Xabar to'lasi qo'lingga diplomni olib, institutni bitirib ketayotganingni so'rarsan. Xo'p. Xo'p, shuna qilaman unda. Ey, qanaqa kallavaramsan? ertani o'zida so'rab kelgin. Tushundingmi? Ey, dovdir. Qiynalmadingmi? Yo'q, qiynalmadim. Bilasan, meni yonimda kim o'tirdi? Kim o'tirdi? Anu boshqa sinfda janjalkash bola bor-ku, Shahzod. Kim edi shu? Shahzod bor-ku. Voy ha, anu bolami? O'sha. Voy. Inske kiribdimi yo kirmabdimi? Buni bilmadim. Voy, ishqilib bizlar bilan o'qimasin-da shu. Ketdik. Thank you.
Alo, John. Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisan xolam? Yaxshi, rahmat. Ha, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Oy, John. Ha, nima deysan? Iltimos, keling. Ular endi institutda ham orqangda yuramanmi? Oy, John, men bu yerga bir o'zim kira olmayman. Ay, ular endi sharmanda qolasan. Uyalaman, oy, John. Oy, tavba qildim, o'zingni institutingga nimaga kira olmaysan? Oyjon, faqat bir kun keling, keyin boshqa kunlari o'zim kiraman. Voy, bora olmayman. Meni ishlarim ko'p. O'zing kir. Oyjon, ne bo'pti, vaqtimni olma. Alo. Oyi. Qalaysiz? Va nihoyat Instagramga rasm joyladim. Endi darsga kirsam ham bo'ladi. Mayli bolam, mayli o'g'lim, yaxshi hayot uyingdagilar kechdi-ya. Murod, nega butun oilang bu yerda yig'ilib oldi? So'rama. Bobom institutga kirishimni o'z ko'zlari bilan ko'rmoqchi ekanlar. Shunga orqamdan kelilar-da. Qanday qilib kirasan? Hali o'qishga qabul qilmading-ku? Bilmadim. Hech bo'lmasa eshikdan kirishimni ko'ray degandirlar-da. Shohruh, ha? Sen nega bu yerdasan? Dadam kecha ertaga o'qishga borasanmi deb so'radilar. Ha deb qo'ydim. Shunga institutgacha kelib oldingmi? Yo'q-e, sizlarda ishim bor edi. Uf, yana qanaqa ish? Bu safar boshimizga qanday balon yog'dirmoqchisan? Javoshirib yubording-ku. Nima gap o'zi? Dadam grantga kirdingmi, kontraktga kirdingmi deb mendan so'rab qoldilar. Nima deyishni bilmay qoldim. Murodni 4 millionga tushirdim. Men sababli uni hozir boshi baloda degan. O'rtoq, biror ilojini qilamiz dedim-ku. Xavotirlanmagin. Bo'pti bolalar, sizlar darsga kiraveringlar. Meni qiladigan ishlarim bor. Keyin gaplashamiz. Xo'p, bo'pti, gaplashamiz. Xo'sh, nima qilamiz? Buni qaralar. Endi nima qilamiz? Sekin-sekin barlaymiz. Sarvar, o'zingmisan? Botir, qalaysan? Yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Uyingizlar yaxshimi? Murod, yaxshimisan? Ishlaring yaxshimi? Sen yaxshimisan? O'zing yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Bu yerda nima qilyapsizlar? O'qiymiz. Shu yerda o'qiymiz. O'zingchi? Ha, demak birga o'qirkanmizda. Ha. Ye, zo'g'i, sen ham kirdingmi? Ha. Bitta o'zim emas. Gulnoz, keling. Ye. Salom bo'lsin. Salom. Yaxshimisizlar? Yaxshi, rahmat. Sen ham shu yerda o'qiysanmi? Ha, sen ham shu o'qishga kirdingmi? Haliga. Ha, o'qiydi. Xudo xohlasa. Tushunmadim. Sizlar kiraveringlar, biz hozir kiramiz. Xo'p, mayli. Ko'rishguncha qolmaylik. Mayli bolalar, gaplashamiz. Mayli, xo'p. Xo'p. Qaranglar. Hamma darsga kirib ketyapti. Biz ham kech qolmasdan kira qolaylik-a. Mayli. Ey, men nima qilaman? Sen ham yur, dars boshlangandan keyin ketaverasan. Bo'pti, ketdik. Qani, yura qol. Birinchi nima dars ekan? Bolalar, negadir ko'nglim tortmayapti. Kirmay shu yerga. Bo'pti, men ketdim. Xayr. Mayli, o'tib ketsam. Bolalar darsga ketdi. Shoshilma. Sen hali kontraktga pul to'lashing kerak-ku. Men darsga kiraman. Hech narsani bilmayman. Yana biror ishkal chiqarmasaydi, ketdik. Mayli, yuraver. O'qishni boshlab oldik, xudo xohlasa yangi yilda chaqirib, chiroyli qilamiz. Yosh qiz, ismingiz nima? Taxmina. Taxmina, yana 4 yil birga bir guruhda o'qirganmizdi. Ha, xudo xohlasa. O'qituvchi kirsa, yo'qlama qilsa nima qilamiz? Nima qilardik? O'tiraveramiz. Agar bundan kimdir qo'rqishi kerak bo'lsa, bu biz emas.
Murod. O'qituvchi kelib qolmasidan keta qolgan. Rostdan ham chiqib keta qol. Shu to'g'ri aytasan. Qayoqqa? Ko'chaga. Dars boshlanmasdan. O'tiring joyingizga. Telefoningizni olib qo'ying. Hurmat bolalar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. O'tiringlar. Tamom bo'ldim. Nima dedingizmi? Yo'q, ko'zlaringiz chiroyli. Yaxshi keldinglarmi? Hamma darsga tayyormi? Dars boshlanishidan oldin bitta yo'qlama qilamiz. Xo'sh. Endi Murodim tomon bo'lding. Men ustoz. Ahmoq. Akromov. Men. Sobirova. Men. Endi nima qilamiz bolalar? Endi u yog'ini o'zing bilasan. Murodova. Men. Xo'sh, yana kimni familiya ismi chiqmadi? Men ismim chiqmadi. Ism familiyangiz nima? Sobirova Mahliyo. Sobirova Mahliyo. Ha, bor ekansiz. Xo'x, qo'rqib ketdim. Birinchilardan bo'lib grantga kiraman, ismim chiqmaydimi? Xan Sarvar, rasa tayyorlanganding-ku? Birinchi o'rinda kiraman deb. Ha, nechinchi o'rinda bo'pti? Ikkinchi o'rin. Sizning ismingiz chiqmadi-ku? Nega turmadingiz? Mana bu bolaning ismi chiqmadi. Turing, ism familiyangiz nima? Gapirishni bilasizmi? Ismingiz? Murod. Familiyangiz? Avazov. Avazov Murod. Bunaqa talaba ro'yxatda yo'q-ku? Balki adashib boshqa guruhdan kirib qolgandir. Ha, shunaqa. To'g'ri, shunaqa. Ha, bo'lishi mumkin. Hozir. Mayli, siz guruhingizni toping. Ko'rdingmi? Shunaqa bo'lishini bilardim. Aytgandim ku, bilib qoldi. O'rtoq, boyagi bola bor-ku, yonidagi qizning ko'z chiroyli ekan deb aytdi. Shuning uchun bu yerga kirib olgan. Ha, chinarli. Yosh bola emas-ku. Shuni ayting, dovdir. Botir, boya o'qishga kirdim deb o'ziga ishonmasdan gapirgandi. Yoki menga shunday tuyuldimi? Yana bilmadim. Balkim bundachi bir gap bor. To'g'ri. Murod, nega bu yerda bitta o'zing o'tiribsan? Aslo so'rama. O'qituvchi sezib qolay dedi. Ana bolalar chiqishyapti. Kelasi ham shu yerda. Darslar yaxshi o'tdimi? Sanchi, yaxshi bo'lib kelding. Kelinglar o'tiramiz. Ha, desam. Ha, dars qalay o'tdi? Zo'r. Hamma bilan tanishishga ulgurgandirsanlar. Taxminiga shama qilyapsanmi? Sen avval ana u muammoingni hal qilaylik. Jonga teding. Hal qilamiz buni bugun. Oldin kursdoshlar bilan yaqinroq tanishib olaylik. Qizlar. Salom. Salom. Sizning ishingiz hal bo'ldimi? Ha, hal bo'ldi. Yana 4 yil birga o'qiymiz. Voy, kursdosh bo'libmiz-da? Ha. Yuringlar u bu joyga borib aylanamiz. Kursdoshlar bilan yaqindan tanishib olardik. Ha, nima deysizlar qizlar? O'rtoq, birga aylanishga boramizmi? Mayli.
اگر هم مرتالرم بارسه مایلی یورمیزم کم بین آل بارده؟ بس کورسداشلارین بلن کورسداشلارم بلایلنشکه کم بین آل بارده؟ وزین یورمیزم نا قولایده من بیت دوزم ایلنشکه بارمگم من فقط آیم بلن یورردم چونرلی بوب دیور اوزم کولین دانوشلا بیرامن ketdim. Hayır, ertaga ko'rishamiz. Yuring, taxminni kuzatib qo'yaman. Yo'q, avora bo'lmang. Axir kursoshmiz-ku. Ha, mayli. O'rtoq, uyga ketamizmi? Mayli. Qorni ochmaydimi? Ochdi. Yur, birinchi ovqatlanib, keyin uyga ketamiz. Bo'ldi, xo'p. Lekin aylanish ham mazza bo'ldi-ya. Ha, aytma. Bo'pti bo'lmasa, men ham uyimga ketdim. Mahliyo, men uyga qanday qilib ketaman? Oyingni chaqir. Men senga bunaqa enagalik qilib yura olmayman. Bo'pti, ertagacha. Alo, Melisa. Alo, oyi. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Oyi, meni olib keting. Men Pushkin haykali bor bog'da turibman. Bo'pti, hozir boraman o'sha yerga. Adashib yurmagin, joyingdan qimirlama. Hal o'qishi hal bo'lmagan-u, yur shuni qara buni. Ey, yur undan ko'ra uylaringga olib qo'y. Ketdik. Telefoni ham ochiq. Qayerda yuribdi shu paytgacha? Shohruh? Shohruh? O, dedajon. Buyoqqa ke. Ke. Assalomu alaykum, dedajon. Alaykum assalom. Qalaysan? Yaxshi. Yaxshimisan? Qayerdan kelyapsan? Soatni qara. Institutdan. Institutdanmi? Ha. Ha. O'qishlaring qanaqa? Yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, yaxshi. Xursandman. Choy ich. Yaramas. Kimni aldayapsan? Hech qatga o'qishga kirmabsan-ku. Qayerdan bildingiz? Endi keldi hujjatlar. Endi kiribsan qanaqadir chet elmi xorij o'qishiga. Ma. Yo'g'e, keldimi hujjat? Ha, tabriklang dedajon. Kiribman o'qishga. Ey. Ha, shunaqa gaplarding. To'g'ri qilgansiz. Ha, shunaqa. Mayli Murod, bu yoqiga o'zim ketaman. Bo'pti, ertaga ko'rishamizmi? Ha, albatta, ko'rishamiz. Axir bitta guruhda o'qiymiz-ku. Darrov esingizdan chiqdimi? Ha, ya aytgancha. Bo'pti, mayli. Ha, Sarvar? Murod, biz yig'ildik, ishingni hal qilyapmiz. Voy, to'xtanglar. Birga hal qilamiz degandik-ku. To'g'ri, lekin seni bezovta qilmaylik degandik-da. Nima, u restoranda bitta men o'tirganmidim? Ha, bo'pti, kela qol. Ketib qolmalaring, hozir boraman. Mayli, xo'p. Bo'pti. Salom, Taxmina. Salom. O'qishdan qaytyapsanmi? Ha, nima edi? Yur, xohlasang birga aylanamiz. Ha, meni sen bilan aylanib yurishga vaqtim yo'q, xo'p? Ha, aytgancha, boshqa mahallamni atrofida o'rlashib yurganingni ko'rmay, tushunarlimi? Ye, axir bitta mahallada turamiz-ku. Endi seni deb ko'chib ketishim kerakmi? Tavba qildim. Nima bo'ldi? Yig'ilib qoldimmi? Yo'q, hal etmayapti. Bolalar, meni tabriklanglar.
Ha? Yana nima karomat ko'rsatding? O'qishga kiribman. Qabul qilishibdimi? Qada. Zo'rku, tabriklayman do'stim. Kel o'tir. Eng asosiy yangilikni aytmabman-ku. Mana, ol Murod. Qayerdan olding? Dadamga bo'lgan voqeani aytib berganman. Sen uchun boshqalar aziyat chekmasin deb berdilar. Bu yerda qancha? 500 ming. Nima? 500 ming? Ha, 500 ming. Birdaniga aqlli gapirib ketganingga hammasini olib kelibsanmi debmiz? Shuni berganlarga shukr qilsang-chi. Buni qo'ysak ham baribir 2 million yetmaydi. To'g'ri. Balki uydagilaringa aytarmiz, ha? Esing joydami? Ularga nima deyman? Ishonchlaringni oqlolmadim, bergan pullaringni ishlatib qo'ydim deymanmi? Yo'q. Bobo mendan qattiq xafa bo'ladilar. Men ish topishim kerak. Biror bir restoran yoki kafega kirib ishlashim kerak. Senlar ham qarab turmasalaring kerak? Qarab turmaymiz. Havo turlanma. Biz ham ish topamiz. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Endi ko'zimizga qarab yuradigan bo'ldik-da. To'g'ri. Meni deb bo'ldi hammasi o'zi. Uzr so'rayman, og'aynilar. Murod, bekor o'qishga kelib olding-da. Nima, senga og'irligim tushyaptimi? Men seni o'ylaganimdan gapiryapman. Bilamiz, nima uchun bu yerga kelganingni. Sen taxmin uchun kelyapsan bu o'qishga. Agar bu yerda o'qmasliging bilib qolsa, hammani aldab yurganingni bilsa, seni umuman yuzingga ham qaramaydi. Kim aytdi meni bu yerda o'qimaydi deb? O'qiyman. Xudo xohlasa kontrakt pulini to'lasam, albatta o'qiyman. Keyin menimcha u qiz tushunadiganga o'xshaydi. Agar bilib qolgan taqdirda ham to'g'ri deb qabul qilardi. Menimcha. Nimani to'g'ri qabul qilar ekan? Super kontraktga kirib qolganingdimi? Yoki kontrakt pulini restoranga to'lab yuborganingdimi? Yoki institutda o'qiyapman deb hamma aldab yurganingdimi? Gapir. To'g'ri do'stim, o'ylab ko'r. Mana telefonimni qarang. Ustoz aytgan vazifalarni bajardingmi? Ha, bajardim. Taxmina kimni kutyapsan? A? Menmi? Ha, sen. Hech kimni? Ha, ko'rinib turibdi. Hech kimni kutmayotganing. Haligi Mahliyo, kelayotganingda Murodni ko'rmadingmi? Murod kelmaydi. U o'qishga kirmagan. Nima? O'qishga kirishiga balli yetmay qopti. Super kontraktga tushibdi. Keyin kontrakt pulini ishlatib yuboribdi. Xullas, u hali bizda o'qimaydi. Sarvar
Salom Taxmina. Salom, qalaysiz? Yaxshi, rahmat. Bugun darsda ko'rmadingiz? Ha, boshqa guruhga tushib qolibman. O'shanga oldinglarga qaytishga harakat qilyapman. Tushunarli. Ha, uyga. Yuring bo'lmasam kuzatib qo'yaman. Mayli. O'qishlaringiz yaxshimi? Ha, yaxshi, o'qiyapman. Murod, ertaga o'qishga kelasizmi? Ha, albatta, har doimgidek kelaman. Murod, kimni aldamoqchisiz? O'qishga kirmagansiz-ku. Tushunmadim. Men hammasini eshitdim. O'qishga kirdim deb hammani laqillatib yurgan ekansiz. Taxminan men sizga hozir hammasini tushuntirib beraman. Nimaga hammaga yolg'on gapirganingiz menga ham juda ham qiziq. Mendan jahlingiz chiqmasin. Men sizga hozir hammasini boricha tushuntirib beraman. Dadajon, restoraningizda ish ko'p-ku. Nima qildi? Bitta kursdoshimni ishga olsangiz. Restoranimga har kimni ham ishga olavermayman. Xudo biladi. U bola restoranda ishlashni biladimi, yo'qmi? Mijozlarga xizmat qilishni biladimi, yo'qmi? U hozir juda ham qiyin ahvolda. Ish topmasa bo'lmas ekan. Qolaversa, men unga meni dadajonim juda ham mehribon. Hech kimdan yordamlarini ayamaydilar, deb qo'ydim. Men senga necha marta aytganman. Yolg'on gapirish yomon odat. Bitta sinab ko'ring. Dada. Qizim, jonga tegding. Mayli chaqir. Suhbatdan o'tsa, ishga olamiz. O'tmasa, foydasi yo'q. Dadajon, bu meni kursdoshim Murod. Murod, bular mening dadajonim. Shu restoranning egasi. Oldin siz bilan ko'rishmaganmizmi, yigitcha? Balkim. Yer dumaloq deyishadi-yu. Aynan bugun shu gapga ishondim. Sizga ish kerakmi? Ha, ishlamoqchi edim. Qo'lingizdan nima ish keladi? Bilsak bo'ladimi? Siz buyuravering, men bajarishga harakat qilaman. Ko'ramiz unda. Qizim, sen uyga ketaver. Biz o'zimiz gaplashib olamiz. Mayli, unda men ketdim. Sizlarga omad. Ehtiyot bo'l. Xo'p. Hoy o'g'lim. Yana qayoqqa ketyapsan? Bugun sarvarlar bilan dars qilamiz. Qiladigan ishlarimiz juda ham ko'p. Kechroq qaytaman. Xavotirlanmang. Bo'pti, yaxshi borib kelgin. O'zingni ehtiyot qilgin, xo'pmi? Bo'pti, toyjon. Yaxshi o'tiringlar. Bo'pti, yaxshi bor. Ertaroq qaytgin. O'g'ling yana ko'chaga ketdimi? O'rtoqlari bilan dars qilgani ketdi dadasi. Xavotir olmang. Murod, seni kimdir chaqiryapti? Tamam, bo'ldi.
Dede, bu yerde nima qilyapsiz? Seni oldinga keldim. Gaplashib olsak yaxshi bo'larmidi? Bu yerdaligimni qayerdan bildingiz? Orqangdan kuzatib kelaverdim, bolam. Menimcha, bir-birimizga aytadigan gaplarimiz juda ham ko'p. Shuncha ishni qilib jim yurding, ha? Kechiring dedi. Men bunaqa bo'lishini xohlamagandim. Bir og'iz maslahat solsang bo'lardi-ku. Sizlarning ishonchingizni oqla olmadim. Ayniqsa bobomni. Sizlarga bu haqda aytishga tilim bormadi. Tur o'g'lim, ketdik. Dada, men hozir bora olmayman. Ishlarim juda ham ko'p. Keyin ishlaysan. Avval o'qishingni hal qilaylik. Axir pulimiz yetmaydi-ku. Qayerdan olamiz shuncha pulni? Aytdim-ku, ozginasini ishlatib qo'ydim deb. Bu yog'ini men hal qilaman. Bitta o'g'limni kontraktni to'la olmasam, men nima qilib yuraman? Rostdanmi, dada? Ha. Yursang chezmalanmay. Rahmat, dadajon. Bu haqida bobom eshitsalar, mendan jahllari chiqmaydimi? Bobonga aytmaymiz. Muhimi, sen o'qisang bo'ldi. Yur. Va nihoyat talaba bo'ldim. Bolalar, o'qishim hali bo'ldi. Tabriklayman. Rahmat do'stim. Rahmat. Talabalik muborak bo'lsin. Shu kontraktni olib. Rahmat o'rtoq. Bo'lar ekan-u. Hammaga rahmat.